assalomu alaykum aziz do'stlar eng so'nggi va eng sara yangiliklar bilan futbol olami kanali yana qarshingizda iltimos do'stlar video oldidan like bosing hamda kanalga obuna bo'ling unday bo'lsa ko'p gapirmasdan videoni boshladik tundaalnasr beshu nol hisobida g'alaba qozongan bo'lsa Cristiano ronaldo 2 goli bilan ishonchli hisob uchun o'z hissasini qo'shdi bahsning 40 daqiqasida esa ronaldo penalti orqali gol urgan bo'lsa 55 daqiqada talisko hisobni yiriklashtirdi shundan so'ng ronaldo dubl qayd etdi so'nggi 2 golni esa taliska hamda Ayman aymanyaxte darvozaga joyladi ronaldo esa ushbu 2 goli bilan 2023 yildagi 15 beshinchi golni raqib jamoa darvozalariga joylab qo'ydi odin x kompaniyasi mumaygina daromad qilish imkoniyatini taklif qiladi buning uchun kommentariyada qoldirilgan ko'k manzil orqali kompaniyaga o'tasiz hamda ro'yxatdan o'tish vaqtida fut 65 promokodidan foydalanib depozitingiz uchun 1 million 300 ming so'm bonus pulini qo'lga kiritasiz qolgani esa o'zingizga bog'liq unday bo'lsa shoshiling chunki millionlar sizni aynan odn xa kutmoqda hech kimga srir emaski lio messi bir necha oydan buyon Paris Saint-Germain bilan kelisha olmayapti chunki hujumchi uchun yangi shartnoma bandlarida argentinalikning maoshi qisqartirilishiga oid bandlar mavjud aynan shuning uchun ham messi haligacha Paris Saint-Germain bilan shartnoma uzaytirgani yo'q ushbu holatdan esa saudiya arabiston jamoasi al hilol foydalanib qolishni reja qilgan xabarlarga ko'ra esa ushbu jamoa vakillari messi uchun 400 million yevroga teng bo'lgan taklif tayyorlagan biroq leoning o'zi haligacha aniq bir qarorga kelgani yo'q shuning uchun ham qolgan barcha fikrlarni messining muxlislariga qo'yib beramiz marhamat kommentariya bo'limi sizlar uchun mutlaqo ochiq hurmatli do'stlar agarda dasturimiz sizga yoqgan bo'lsa albatta videoga layk like bosing va fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring bizdan uzoqlashmang chunki tez orada yana qaytamiz asosiysi salomat bo'ling